Musofirlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda sizlarda uyingizga 5 komissiya pul yuborish imkoniyati mavjud. Buning uchun kommentariyadagi ssilka orqali Tinkoff kartasini zakaz qiling. Karta bepul, dostavka ham bepul. Rahmat, tashavvur. Tashlayapti. Bu degani. Mana tashavvursin. Tashavvursin. Otajon kambag'al ham mashina minsin. Kambag'al ham minsin. Okey. Bizga qancha tashlasang shuncha yaxshi. Yoki bo'lsa olmaylar mashina. Arzimaydi bu 15 ming 18 mingga bular arzimaydi mashina emas. Ey to'g'risini aytsam. Shuning uchun ular emas, olmaydi. Emas, mayli, olmaydi. Tushsin. Narx-navo tushsin. Tushsin. Tushsin, ha, endi tushdi yaxshi-ku Botirjon. Hammaga yaxshi-ku. Kambag'al ham mashina emaysan. Ha, kambag'al ham mashina emaysan. Hadi boy mingiveradimi? Sonra ichishingiz kerak-ku. Men mashina olaylar, men toza mashina. Bu bunaqa. A nimaga sizlar olmang, olmang deyapsiz? Yo'q, men borini aytaman-da. Ha, to'g'risini aytgan. To'g'risini aytgan yaxshi. Iloji bo'lsa olmanglar, og'aynalar. Do'stlarim, tushsin narxni. Tushsin. Tushsin, 10 ming bo'lsa, maza qilib 10 minglardan olib minglar. Biz ham maza qilib sotaylik. Представляем вашему вниманию пластыри Тиноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Тиноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Тиноки прямо сейчас.